Mana shu ko'rib turgan шуруповёрт inglar tekinga olishinglar mumkin. Agar sizlar mana shu ko'rib turgan narsalarni mendan arzon narxga topib bersanglar, isboti bilan доставка larni ham o'zim qilib beraman. Xo'p, akalar, bu yerda 58 talik хромовый ключ набор larimiz. Bu yerda unaqa oddiy Eronni haligi tupta ключ набор i emas. Ko'rib turibsizlar, original materiallari ham po'latdan ishlatib ko'rib bahosini beraverasizlar. Uyga ham olib bergan variant. И bu yerda o'sha легендарный o'sha 5 ta насадка li o'sha perforatorimiz chiqadi. Bu yerda hozir mana запчасть lari ham bor o'zini maxsus. Agar buni kerak emas desanglar, orqasida пила насадка si bor. И bu yerda болгарка bor, 125 talik регулировка li. Mana shu ikkalasiga almashtirib yuborsanglar bo'ladi mana shu perforatorni. И bu yerda mana shu ko'rib turgan шуруповёрт lar бесщёточный temir patron suvga ham ishlaydi. Profil shunday ko'rsanglar, videolari ham bor. Xo'p, agar mana shu ko'rib turgan 3 ta narsalar 950 ming. Ey, bunaqa narxda hali hech kim qilmagan. Hayit munosabati bilan foydalanib qolinglar, ey, faqat. Pastda nomerlar aloqaga chiqamiz. Давай.